Baho ishshayib chiqdi partam ostidan. Voydod, bormi iloji qutulmoqqa dastidan? Unga yotoq emas-ku mening go'zal portfelim. Ko'rsa tag'in ikkini ozib, to'zib portfelim. Husnixatga ataylab yangi daftar tutgandim. Endi yaqin kelmas deb 4 u 5 ni kutgandim. Paydo bo'ldi. Paydo bo'ldi qayerdan? O'chakishar buncha ham. O'z holimga qo'ymaydi. Olifta sur muttaham. Kelib-kelib topgani faqat menman hamisha. Bezor bo'ldim ikkidan. Bilmas, ra'yi andisha. Qachongacha so'ppayib qotiradi ensamni. Do'stlarim der achinib: "Ey, sen. Sen ikkiga tengsanmi? Nahot qurbing yetmasa, tomirini 40 shartda. Shunda seni ranjitmas, qutulasan albatta." O'ylab, o'ylab ikkini ha, qutichaga tez joylab tashlay desam olovga qochdi birdan payt poylab. To'xta! To'xta dedim. To'xta. Ha! Mana tutib keldim. Tutib keldim qaysarni, turar o'xshab duduqqa. Hozir mana bog'lab, bog'lab oyoq qo'lini tashlab yubordim quduqqa. Hup. Ha. Biroq uning qopqog'i unutibman yopishni. Chiqib yana ketimdan jadallatda chopishni. Nima? Kelyapti. Kelyapti. Voy, kelyapti, kelyapti, kelyapti. Voy. Voy. Men uni, men uni, men uni, men uni ushlasam, hozir ushlayman. Mana. Ana. Hozir ushlayman. Men uni ushlasam bog' oldida. Mana, mana. Voy ay. Alahsitib bezori g'oyib bo'lib qoldi-da. Uyga kirdim. Parrondek kipriklarim jiqqa yosh. So'ngra kitob o'qidim ko'tarmasdan sira bosh. Shundan beri ikkining ko'rmayman men betini. Xursand bo'lib kitobni varaqlayman betinim.